Avvalambor assalomu alaykum. Siz yana biz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Qarshingizda har doimgidek men Hokimbek. Videomiz obloshkasidan ko'rib olgan bo'lsanglar, dunyoda kimlar bosh qoladi? Ya'ni bugun sizlar bilan masonlar haqida gaplashamiz. Masonlar kimlar? Ular qanday paydo bo'lishgan? Ular nima ish bilan shug'ullanishadi? Ular bormi yoki bo'lmasam to'qima uydirmami? Yaxshilab ekran qarshisiga kelib, popkornlarni olib kelib, Coca-Colalarni ochib, bizni videomizni qo'yib, ko'rib o'tiring. Qani unda biz video rolikimizni boshladik. Masonlar tashkiloti dunyodagi eng jumboqli yopiq tashkilot deb sanaladi. Aytishlariga qaraganda bu tashkilot umri davomida juda ko'p shohlarni taxtdan qulatgan va taxtga o'tkazgan. Shu o'rinda savol tug'iladi. Masonlar kim? Ular o'zi nima ish bilan shug'ullanadi? Ularning maqsadi nima va qanday paydo bo'lishgan? Masonlar paydo bo'lishi taxminan 12-asrda Angliyada quruvchi hunarmandlik do'koni paydo bo'lishiga to'g'ri keladi. 15-asrga kelib ushbu birlashma nafaqat shaharlarda, balki butun mamlakat hayotida juda katta rol o'ynay boshlaydi. Ushbu katta birlashma mamlakat parlament munozimlarini boshqarish kuchiga ega bo'ladi. 1411-yilda Londonda bo'lib o'tgan seminarda London g'isht teruvchi rasman bir tashkilot deb tan olinadi. Masonlar 1472-yilga kelib shaxsiy gerblarga ega bo'lishadi va 1481-yilda bu birlashma qatnashchilari qirol tomonidan zavqli, huquqli va nufuzli hunarmandlar deya e'tirof etiladi. Shundan keyin mamlakatda quruvchilar erkin harakatlanadigan hunarmandlar bo'lishgan. Shuning uchun o'sha vaqtdan boshlab Frank Mason nomiga ega bo'lishgan. Frank Mason degani g'isht teruvchilar degan ma'noni anglatadi. 15-asrda ingliz quruvchilari o'zlari uchun maxfiy qonunlar ishlab chiqara boshlashdi. Qonunlarga ko'ra birlashma tashkilotni katta ustalar boshqaradi va ushbu birlashma maxfiylasha boshlaydi va majlislar asosan sirli kulbalarda maxfiy joylarda bo'lgan va birlashma tashkiloti bir-birlarini qo'llab-quvvatlash va himoya qilishlari lozim bo'lgan. Aynan o'sha vaqtdan boshlab birlashma a'zolari bir-birlariga muloqotga chiqishlari uchun har bir parollardan foydalanib boshlashgan. Parollar o'ta maxfiy bo'lgan va hozirgacha masonlar bir-birlari bilan qanday muloqotga chiqishlari hozirgacha maxfiy. Masonlarning yagona qonuni og'izga mahkam bo'lish va 16-asrga kelib texnologiyalari rivojlana boshlashgan va Angliyada boshqa mamlakatlardan, ya'ni Fransiya, Germaniya, Gollandiyadan kelgan quruvchilar paydo bo'la boshlaydi. Shundan keyin sexlar va birlashma qardoshlar orasida ayrilish yuzaga kela boshlagani uchun birlashma qardoshlari o'zlarining urf-odatlarini saqlab qolishga harakat qilishadi. Shu bilan birgalikda qardoshlik birlashmasida qurilish sohasiga aloqasi bo'lmaganlar paydo bo'la boshlaydi va 17-asr oxiriga kelib birlashma a'zolarining ko'pchiligini zodagonlar, yozuvchilar, o'qimishlilar va tadbirkorlar tashkil qiladi. Bunday insonlarni masonlarning orasiga qo'shilishi bois shundaki, u odamlar juda ko'p ishga qodirligi, imkoniyatlari chegarasizligidadir. 17-asrdan boshlab masonlar yolg'onlari odamlar orasida juda katta rol o'ynay boshlaydi. Chunki bunday nufuzli odamlardan tashkil topgan birlashma xuddi oddiy odamlarga yordam berayotgandek tuyulardi. Lekin ushbu oddiy xalqdan foydalanib katta boylikka ega bo'lishardi. Kundan kunga mason tashkiloti rivojlanib, professional darajada mamlakatni boshqarar edi. 18-asr boshlarida o'z faoliyatini yanada rivojlantirish maqsadida yolg'ondan oid cho'pchaklarni to'qiy boshlaydi. Eng buyuk cho'pchak 1717-yilda yaratilgan. Tashkilot quruvchi hunarmandlari orqali chiqqanligi bois bu ishlarning maxfiyligini saqlash uchun quruvchilik asboblari surati tushirilgan belgilardan foydalana boshlashadi. Masonlar o'sha davrdan boshlab o'zlarini xalq oldida go'yoki oliy janob qilib, ya'ni demokrat, xalq uchun kurashayotgan qilib ko'rsatishgan. Lekin asosiy faoliyatlari esa aksincha, cho'ntaklarini ko'paytirib dunyoni boshqarishga intilishgan. Tan olish kerakki, ushbu tashkilot hozirgi kungacha mavjud. Asosan iqtisod rivojlangan davlatlarda, Yevropa, AQShda o'z faoliyatlarini olib borgan va Amerika dollarida masonlik belgilarini borligini taxmin qilinmoqda. Mana sizlar video rolikimizni ko'rdinglar. O'ylaymanki birinchi o'rinda video rolik yoqdi. Popkornlar ham tugab qolgan bo'lsa kerak.
va shu insonlar haqida bir qanaqadir oz muncha bo'lsa ham ma'lumot oldinglar deb o'ylayman. Video roligimiz shulardan iborat bo'ldi. Agarda kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'ling va like tugmachasini bosishni unutmang. Kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring, sababi sizning fikringiz biz uchun juda ham qiziq. Siz bilan kelgusi video roliklarimizda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling. Xayr.